kumush sim yuritilgan deydilar. Buni narxına keladigan bo'lsak, ko'pir 85, biz ham satganmiz 85 mingdan. 80 mingdan vaqtida satganmiz endi. Endi bular ham zo'r aksiya etish kerak. 4 kun bo'lgandan keyin shunga yarasha zo'r etib berish kerak. Haytdim bo'lishi kerak. Salomat bu. Hamma vaqtdan bo'lgan zo'r bayram edi, xudo xolasa. Bilam qara zo'r aksiya etib qo'yaman. 1 metrni 60 ming so'mdan qo'yaman. 1 metr 60 dan. En 50sini beraman, sifati zo'rini beramanmi? Prossonni bermayman, sizdan bermayman. Eng zo'r narsangizni skidga etib berasiz sağa. Salomat bo'l. Shu ko'rsatgan narsamizni berib bilamiz. Qara, bundan prostoy chiqibasi super kenchakimizni. Az undan bir ko'rsatayman. Yana materialimiz sho'r yaqadi, bemalol o'zing sirlanib ochib beraverasizsan ya. Ochamiz bemalol. Xalqimiz bilsin, hamma narsa. Gap yo'q lekin. Ina bu prostoy. Bu prostoy 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan bo'ladi prostoy. Bu original zo'ri. 75 eng zo'r yerda. Bizda 65. Qara, bu originalni 50 ming so'mdan beraman. Eng zo'rini 50 ming so'mdan beraman. O'ylam so'zlab berdingizmi? O'ylam so'zlab turibmiz. Bizda unda ko'rin yo'q. Asli to'g'ri. Bizda zo'rini beramiz. Eng originalni beramiz. Yaxshi narsani normal senada ko'pmiz. Narxini eshitdinglar. 65, eng kam 55 sotib turibdi. Xalaqangiz Turkiya Luboyerni olib kelgan 55 ming so'mdan oladi. Oxirinda kelinglar tayyorobdimi? 55 ming so'mdan olasiz. Bizda 40 ming so'm. To'g'ri kelaverasizlar. Oxirida emas, endi to'g'ri keladigan baho aytdim men. 40 ming so'mdan 1 metrni beraman. 4 kun yetishtirib berib bilasizmi buni? Xudo xolasa 4 kun yetishtirib beraman. Bemalol kelaverasizlar. Yostiqdan bemalol assortimentimiz ko'p. Salkam beda 1000 dona yostiq bor. Ko'rpashak selisa yostiqni bemalol olaverasizlar. Buni Hamilonning eng zo'r original turistisi hammada 65 ming so'm, 50 ming so'm. Eng originali. Bizda 35 ming so'm. 35 ming so'mdan beraman zo'rini. Ko'pida 30 mingdan topsangiz bu Xitoyniki. Bizning Turkiyaniki bo'ladi 35 mingdan. Originalini arzon bahada berasiz. Arzon bahada beramiz. Bemalol bu yerni ko'rsinlar, bahosini eshitsinlar, to'g'ri kelaversinlar. Ina shundan 8 ko'rpachak beraman. Narxdan eshitdinglar. Bozordan arzon ko'p qo'ydim. Yana ham 8 ko'rpachak qo'shib beraman. Tushunga. Xohlasan 20 ko'rpacham qo'shib beraman. Lekin men u 20 ko'rpacham shart emas sizlarga. Bilaman. Men bahosidan eng zo'rini ber, sifati original bas, eng yaxshilaridan arzon bahada ber deb kelasizlar. Bizda zo'r bahoda qo'yib qo'ydik, podarakini ham zo'rini qo'yib qo'ydik yana. Bizniki bahoda, bizniki narsalarni bera olmaydilar. Meni chaqirdingiz O'zbekistonda bo'lmagan skidkani qo'yib beraman dedingiz ağa. Shu maqsadda keldim endi yurtdoshlarga ajoyib skidkani qo'yib berasiz. Avvalambor boshlagan ishlaringiz xayrli, barakali bo'lsin deymiz ağa. Endi buni bir xilligi bilan bir xilmasligini tushuntirib beraman. Buni narxini keladigan bo'lsak 120-110 mingdan sotilgan. Eng kam 120 sotilgan. Bularni aksiyada esa 85 mingdan qo'yib qo'yadik. O'tgan videolarimizda. O'tgan videoda 85 ming. Bularni 78 ming so'mdan qo'yib beraman. 78 1 metr 78 ming so'mdan qo'yib beraman. Turistiki qara gapana. Zarlisini beraman. Bizda Madina Turkiya degan yozuv bo'ladi, Ag'abek. Ina yurtdoshlar. Gap yo'q. Ko'p yerlar bosanglar Madina Turkiya yozuvidan bor. Bizda undan ko'rsatib beramiz. Videoni oxirida ko'rsanglar, Samarqand bilan O'zbekistonning farqini tushuntirib beraman. Agar original deb sotacak bo'lsa, Madina Turkiya degan yozuvni talab etinglar. Ha, salomat. Agar ina shu Madina Turkiya yo'qmi? Bo'ldi, ina bu boshqa yozuv bor, bu yoqda Madina Turkiya yo'q. Biri Dubayskiy deb aytadi, shuning uchun Madina Turkiya yo'q. Dubayskiy emas, O'zbekiston vaji bo'lgani uchun shunday bo'ladi, hurmatli dosh. 2 metr 30 ming so'm, 1 metr 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan enoni qo'yajak beraman. Beraman 10 metr 150 ming so'm. Yurtdoshlar bemalol shu videoni zapisat turib talab etib kelaverasizlar. Bemalol. Ina ko'rdinglar enor, ina ushab turibman enor gulli, dana qoshi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sog'mi, salomatmisizlar? Xudo xolasa sizlarga yangilikni yetkazib borishda davom etamiz. Yurtdoshlar, bugun 4 yil bozorindagi 208-do'kon Tayyor Optima keldim yurtdoshlar. Xudo xolasa hayit munosabati bilan ajoyib skidga aksiyalar bo'lib turibdi. O'zbekiston territoriyasida bo'lmagan skidkalar albatta siz aziz opa-singillarimiz uchun bo'lib turibdi. Bugungi videomiz ko'pchilikka manfaatli hamda foydali bo'ladi. Xudo xolasa yurtdoshlar, yoz keldi. To'y sezoni keldi. To'ychilar bo'lsa, videomiz sizlar uchun bo'ladi yurtdoshlar. Xudo xolasa like'larni bosib, kuzatib boraverasizlar. Hammangizni kirib kelaturgan hayit bayrami bilan tabriklaman yurtdoshlar. Sizlarni uzoq kuttirmagan holda videomizni boshladik. Adreslarimizni to'liq tanishtirib beraman yurtdoshlar. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Yurtdoshlar, adreslarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, To'rtko'l bozorining o'zida bo'ladi yurtdoshlar. Agarda bu tarafdan kelsanglar yurtdoshlar, Xorazm tarafdan kelasizlar, Urganchdan, Beruniydan, Yeliqala tarafdan kelsanglar bo'ladi. To'rtko'l jome masjidi bor yurtdoshlar. Jome masjiddan o'tib kelaversanglar, birinchi svetofor keladi, Mayakovskiy svetoforı. Shundan o'tganlaringizdan keyin chap qo'llaringizda birinchi stenki keladi yurtdoshlar. Belina Bambino bor. Bambinoning ro'parasidan kelasizlar. Agar bu tarafdan kelsanglar, Sho'raxon, O'zbekiston, Tuproqqala tarafdan ham bemalol kelsanglar bo'ladi. Kamizon Porotli svetofor bor yurtdoshlar. Undan o'tib kelaversanglar, shu Bambinoning to'g'risidan kirasizlar.
Xudo xolasa ko'rib kuzatib boraverasizlar. Bemalol so'raganlar o'zlaringiz mashinalarni qo'yib yurtasa, to'g'ri boraversanglar ham bo'ladi. Bu yon taraf yurtasa, yana burchatki darvoza. Bu yon taraf esa qo'sha darvoza. Qo'sha darvoza bilan burchatkini o'rtasindagi stenkadan to'g'ri kirib boraveramiz. Yurtasa keyin bir de Fitch xatar keladi. Şu o'rtalikdan giramiz yana Fitch yozuvdan. Doğru girganlarimizdan keyin bir oltin saloni xatari bo'ladi yurtasa. Yana bir oltin saloni xatari, bir Fitch bor, shundan ham to'g'ri o'tib boraveramiz. Doğru burchatkini üstüne chiqib olamiz yurtdoshlar. Agarda sizlar chap tarafdan kelsanglar, xarajat bozor tarafdan ham kelsanglar bo'ladi. Biz o'ng taraf aylanib to'g'ri yuramiz. Chap qo'lingizda yurtdoshlar, salon xatari bo'ladi, shundan to'g'ri kiramiz. Gelganimizdan keyin şurada charraxa bor, kichkina yurtdoshlar, shundan o'ng tarafga qarab aylanamiz. Beri o'zi salon ko'chasi bo'ladi yurtdoshlar. O'ng tarafga aylanib to'g'ri yuramiz. Chap qo'llarimizda yurtdoshlar yana 208-do'kon bo'ladi. Bu yerda yana afishalar ham qistirilib turibdi. Tayyor optim, xudo xolasa nomerlardan kelaverasizlar, hammangiz kutib qolamiz. Ekranlardan nomerlarni ko'p qo'yamiz. Bemalol telefon etib, ma'lumot so'rab, adres so'rab ham kelsanglar bo'ladi. Endilikda bu yon tarafdan ham shatib kelishni ko'rsataman yurtdoshlar. Yurtdoshlar, agar bu yon tarafdan kelsanglar, Kapital Bank tarafdan kelasizlar, Gunchqar darvoza tarafdan ham kelsanglar bo'ladi. Agarda bu yon tarafdan kelsanglar, 555-Eptik tarafdan kelaverasizlar. Bu yerda ham mavi do'kon bor yurtdoshlar. To'g'ri borasizlar shunda. Xudo xolasa ekranlardan nomerlarni ko'p qo'yamiz yurtdoshlar. Sizlar uchun yangilikni yetkazib borishda davom etamiz. Do'konimiz ichiga giramiz. Xudo xolasa aksiyalar bilan, skidkalar bilan tanishtirib beramiz. Videolarimizni like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar yurtdoshlar. Yana 208-do'kon. Bu yon tarafdan ham yana afishalar qistirilib, xushro'y bo'lib turibdi, xudo xolasa. Tayran Berakan, assalomu alaykum. Tayran Harman, salomatmisiz? Kayfiyat yaxshimi? Zo'r. Xudo xolasa og'a, meni chaqirdingiz, O'zbekistonda bo'lmagan skidkani qo'yib beraman dedingiz og'a. Shu maqsadda keldim, endi yurtdoshlarga ajoyib skidkani qo'yib berasiz. Avvalambor boshlagan ishlaringiz xayrli, barakali bo'lsin deymiz og'a. Yurtdoshlar bilan salomlashib oling. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Xudo xolasa Tohir Optimdan zo'r aksiya qo'yib berajak. Mesela 4 kun TV orasida bo'lmagan aksiyani 4 kun qo'yib berajak. 5-hissdan 9-hissga deyim bo'ladi. Bu videoni oxirida ko'rsanglar, nechki aksiyalarga, nechki skidkalarga bilib olasiz, xudo xolasa. Albatta. Rozbek, eng boshida nodan boshlab berayim. Ko'rpachakdan boshlayim, pomparkdan boshlab berayim misol. Farq yo'q. Menimcha ko'rpachakdan boshlab beraman, ha? Bo'l, tamam, qara. Xo'sh, ina. Ina bulamiz xamilon bo'ladi. Xamilon. Ina bir qator olib berayim, bu yana qo'yib, yoyib ko'rsam. Bir chetdan ko'rsam yurtdoshlar. Bemalol, ha? Arkayni o'tirib ko'raverasizlar, videomizni oxirigacha ko'rasizlar. Manfaatli hamda foydali bo'ladi. Bumuz xamilon deb aytadi, hurmatli yurtdoshlar. Buni xamilonning eng zo'r original turistisi hammayda 65 ming so'm, 50 ming so'm. Eng originali. Bizada 35 ming so'm. 35 ming so'mdan beraman zo'rini. Ko'piyada 30 mingdan topsangiz bu Xitoyniki. Bizaniki Turkiyaniki bo'ladi 35 mingdan. Originalini arzon bahada beramiz. Arzon bahada beramiz. Bemalol bu yerni ko'rsinlar, bahosini eshitsinlar, to'g'ri kelaversinlar. Mana shu videoni screenshot aytib kelsalar ham bo'ladi. Gapimizga javob. Endi shu yerda savol tug'iladi. Originali Xitoylikini nerdan bilsa bo'ladi? Ina, ko'rsataman hozir. Gap isboti bilan yurtdoshlar. Ina materialning bu 3x varaq bo'ladi. Ina prostoy varianti Xitoyniki. Bunda rangi diniq bo'ladi. Diniq. Avo, farqi shunda bo'ladi. Rangi 3x o'z odamlarga yoqmaydi. Ey, olmayman buni deydi. Bundan beri zo'rin deydi. Zo'ri falan so'm 50 ming so'm, 60 ming so'm. Bizda 35 ming so'm. Buni bahosini ham bir aytib bering. Yo'q, aytmayman buni. Yo'q. 25 ming so'm. 25 ming so'mdan gap yo'q. Bemalol kelaversin. Moskvadan 30 ming so'mdan olaman. Agar shu kerak bo'lsa 25 ming so'mdan olib kelsanglar bo'ladi. Tayyor Optimdan, xudo xolasa. Podarka desanglar bo'ladi endi. Gap yo'q. Ina bu super kelinchak, ko'p yerlarda Karol, ya no deb aytadiganlar. Biz aslida biz super kelinchak deb aytamiz bu narsani. Adi ko'p buni. Avo. Xo'sh, bu super kelinchak farqini xamilon o'xshaydi deb aytadi, lekin buning ustida tibit bo'ladi, bularda tibit bo'lmaydi. Farqi. Rang ichlarida rang bo'ladi, bularda rang bo'lmaydi. Narxini garan bo'lsak, bular 85 mingdan sotilgan, vaqtida 65 mingga tushirib qo'yibmiz. 65 videolarda
Qara, buna prostoy chiqibası super kenchakimizni. Az undan bir göstereyim men. Yine Hem matayramız şur yakadı. Bemalol o'zing sirlanib ochib beraverassan ya. Açamız bemalol. Xalqimiz bilsin da hamma narsa. Gap yo'q lekin. Ina busi prostoy. Yine. Bu prostoy 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan bo'ladi prostoy. Bu original zo'ri. 75. Eng zo'r yerda. Bizda 65. Qara, bu originalni 50 ming so'mdan beraman. Eng zo'rini 50 ming so'mdan beraman. O'ylanib so'zlab berdingizmi? O'ylab so'ylab turibmiz. Hozir padelkisini Avo, 50 ming bahasini so'm. original tushirib berdingiz. Original tushirib berdim. Endi hayitdan oxir. Hammoqdan bu yilda bir marta bo'ladigan narsa bu. Gap yo'q lekin Ana. yurtdoshsa Qarab. aksiyani zo'r, skidchini zo'r. Arzaraqi deganlar uchun bo'ladi bizlara ishlataveramiz, normalniy deganlar uchun buni 40 mingdan beraman. 40 ming so'mmi? 40 ming so'mdan beraman. Ana, Siroj. Sifati Sifati zo'r bunam. Bemalol yo'q. kelaversin. Ikkisidan ham bor. xohlasanglar undan, Avo. xohlasanglar bundan Endi g'olini ham tushuntirib beraman. Yine. Sizlar uchun RM'min Avo. bir chetdan tushuntirib beramiz yurtdoshlar. Hurmatli do'stlar, 4 kun bo'ldi lekin bundan yaqin qo'yib bera olamiz. Albatta. Xo'sh, yana g'ollarni ko'rsak. Yana bular g'olimiz. Yine. Ene. Bu ene 1.40 bo'ladi. Bu sifati zo'ri bo'ladi. Eng zo'r original. Bundan prostoy ham baxalasinglar. Men prostoyni aksiya qo'ymayman, zo'rini aksiya qo'yaman. Aytgan baxamda berib ham bilaman. Bemalol kelaverasizlar. Unda bizda botchum so'lab yotibmiz. Bir yerlara boradilar, plan so'mdan menda deydi, borsan deydi, prostoy narsani ko'rsataveradi dedi. Bizda unda ko'rin yo'q. Asli Bizda to'g'ri. zo'rini beramiz, eng originalini beramiz. Yaxshi narsani normal sinada qo'yibmiz. Narxlar ishtingda. 65, eng kami 55 sotib turibdi. Qalagan yeringiz Turkiya Luboyerni olib ko'ring 55 ming so'mdan olasiz. Oxirina kelinglar Avo. tayyorlabdimi? 55 ming so'mdan olasiz, bizda 40 ming so'm. 40 ming To'g'ri so'm? kelaverasizlar. Oxirinda emas, endi to'g'ri keladigan boqa aytdim men. 40 ming so'mdan 1 4 metrni kun beraman. yetishtirib bet bilasizmi Xudo buni? xolasa 4 kun yetishtirib beraman. Bemalol Ko'p kelaverasizlar. buni. Ana. Gap yo'q lekin yurtdoshlar 40 Endi ming gap yo'q, so'mmi? yana bundan ko'rsatamiz. Ina bularimiz bor, ina buni ko'rsatdik. Yine ho'sraylarini Avo. ko'rsing. Bu eni 1.60 eni 50, eni 90 santim didonlar uchun kumush sim yuritilgan deydilar. Buni narxini keladigan bo'lsak, ko'pir 85, biz ham sotganmiz 85 mingdan. 80 mingdan vaqtida sotganmiz endi. Endi bularni ham zo'r aksiya etish kerak. 4 kun bo'lgandan keyin shunga yarasha zo'r etib berish kerak. Hayt-haytdan bo'lishi kerak. Salomat bu. Hamma vaqtdan bo'lmaydi, zo'r bayram endi xudo xolasa. Buni ham qara zo'r aksiya etib qo'yaman. 1 metrni 60 ming so'mdan qo'yaman. 1 metr 60 dan. Eni 50sini beraman, sifati zo'rini beraman men. Prostoyni beramayman, sizdan beramayman. Eng zo'r narsangizni skidga etib berasiz og'a. Salomat bo'lsin. Ko'rsatgan narsamizni berib bilamiz. Gapingizga javob. Xudo xolasa. Ko'p gap so'zlamaymiz biza, birovlar yomon ko'rmaylik. Xo'sh, ham nolan tushuntirsak bo'ladi endi gap yanda. Xudo xolasa dukonimizni o'zgartirib olganimizdan ko'p odam shu boshqacha dedilar. Rasikni ham ko'paytirdik. Xudo xolasa shunga yarasha. Beda eng ko'pachamiz zo'rlari keldi. Bu yerdan tushuntirib beraverik. Yana yurtdoshlar do'konimizni o'zgartirib turibsizlar xudo xolasa. Dukonimiz katta dedik, ham obrotdan shunga yarasha aytib qo'yibmiz. Gap yo'q. Xo'sh, ina. Ko'r. Diniki zo'ri, tureski zarrasi deb aytadi. Ko'p yerga borsangiz ham endi ko'p yerda endi nima uchun biza ko'p yer oz yerda deb aytgan sababi boshqa yerlar ham yurgan yurtdoshlarimiz bo'ladi. Bahasi hamma bilan bir xil deydilar. Endi buni bir xilligi bilan bir xil emasligini tushuntirib beraman. Buni narxini keladigan bo'lsak 120-110 mingdan sotilgan. Eng kam 120 sotilgan. Bularni aksiyada esa 85 mingdan qo'yib qo'yadik. O'tgan videolarimizda. O'tgan videoda 85 ming. Bularni 78 ming so'mdan qo'yib beraman. 78 1 metr 78 ming so'mdan qo'yib beraman. Turistik qara gapana. Zarrisini beraman. Ili bizada Madina Turkiya degan yozuv bo'ladi, Ag'abek. Yine yurtdoshlar. Siroj, Gap yo'q. Ko'p yerlar borsanglar Madina Turkiya yozuvisidan bor. Bizada uni ham ko'rsatib boramiz. Videoni oxiriga ko'rsanglar, Samarqand bilan O'zbekistonning farqini tushuntirib beraman. Agar original deb sotacak bo'lsa, Madina Turkiya degan yozuvni talab etinglar. Ha, salomat. Agar ina shu Madina Turkiya yo'qmi? Bo'ldi, ina bir boshqa yozuv bor, bu yerda Madina Turkiya yo'q. Biri Dubayskiy deb aytadi, shuning uchun Madina Turkiya yo'q. Dubayskiy emas, O'zbekiston vaji bo'lgani uchun shunday bo'ladi, hurmatli do'st. Yomoni, prostoy bilan yaxshisini shunday 78 ming so'm. 78 ming. Ili xalasa bundisan bor, beraga. Ko'p yer ina bundi zallasam bor ina. Ina. Siroj. Rasvetchidan, assortimentda umuman muammo yo'q. Ina. Ko'p yer buni misoli 85 mingdan, 80 mingdan beraman dedilar. Bizda buni 70 mingdan beramiz. 70 ming so'm. Ina buni sinasini tushirib beradilar. Ikkisini farqi bir rangi tund bo'ladi, bir rangi chirlab turadi, diniq bo'ladi. Farqi shunda. Biza ham 80 mingdan deb ko'rsatsak bo'ladi, men yuzim chidamaydi. 70 ming so'mdan pulni dastonli narsa emas bu. Ina pulni dastonli narsa. 80 ming 78 ming olsang bu. Bu narsani 70 mingdan olasiz axir. Shuni yerlarda adashmanglar. Zo'r narsalar ina. Ina qara, ko'rsat ina. Farqini. 78lik bilan
Gördüğünler farkını. Yine 80 bin so'mdan bosh kelgan shunday vajni ko'rib kelasizlar. Biz yana ko'p odam keladi, ana uyda 80 bin so'm qo'ydi. Yine bizda ham 80 bin bor. Lekin men foydamdan geçsem ham geçtim yine zo'rini qo'yib berdim. Eng zo'rini originalni eng ajoyibini qo'yib berdik. Mana bu narsa qo'yib bermaymiz. Hurmatli yurtdoshlar, To'qulibning sho'ri zo'r bizda. Yine. Ochiqsiz, shaffofsiz. To'g'risini to'g'ri aytasizlar. Videoni ko'ringlar, aytilgan narxni oda berib bilaman men. Yurgayna banladan zo'rlarni ko'rsatdim endi. Yurtdoshlar, eng zo'rlari sizlar uchun bo'ladi. Ine. O. Bu eng zo'ri 180 mingdan sotilgan. Aksiyada 120-110 ming so'mdan ko'p bek. Eng kami 105, 100 satganmiz bu narsani. Eng taqalgan yeri shuni bo'lgan. İskadon deb ham satdik bilsanglar, arkasi oppoq ham deb ham satdik buni bilsanglar. Ko'p videomizni ko'rarlar endi yurtdoshlarimiz. Buni ham zo'r aksiya etib beraman, qara. Buni ham qara, foydamdan geçdim. Zarar bo'lsa 4 kun zarar emas, xalq uchun ishlab bera qo'yik. Savob bo'lsin. Savob bo'lsin. Hamma vaqtdan bo'la olmaydi bunday beram. Gap yo'q lekin. 95 ming so'mdan eng zo'rini qo'yib beraman. Eng zo'ri 95 ming so'm. Bozorni aylanib kelsalar ham eng zo'rini chasam desanglar 120 ming so'm, 110 ming so'm dedilar. 115 ming so'm dedilar. Hop, anida 95 desa, u prostoy dedilar. Kichkina farqini tushuntirajak bo'lsam, mana ko'rdinglar, orqasi oppoqi, g'ijirdanmasi bo'ladi, bo'rtib chiqqani deb aytadilar. Bizdan ko'rgan videomizni aytmaydi, ostidan borib ko'rsanglar ham bo'ladi. Gaynabedam ko'rsatib. Gap yo'q lekin yurtdoshlar. Ene. Tayram xudo xolasa shunday hayt bayramda ulug' gullarda savobni tenda qilib keting deb turibdi. Zarar nima bo'lsam sizlar uchun bo'lib turibdi yurtdoshlar. Yaldiroqni ko'rdinglarmi meni? Sifatni bemalol ko'rib olaveringlar. Sifatli narsani, zo'r narsani qo'yib beraman. Keynabedan boyni. Ine. Ko'rdingmi? Gap yo'q. Bo'ldimmi? Bamariqdang. Ene. Men diniqligini e'tibor etib qaraversinlar. Buni materiallarni sifatini bemalol ko'rsinlar. Gap yo'q. Zo'rlarni aksiyada beraman men. Bozordan bu yerdan arzon etib beraman. Xo'sh, gap yana. Ine bir yangiliklarimiz ham bor, xohlasanlar. Ine. Endi ko'p yer eng dim qolin kelsa, pulini qimmat aytadiganlar. Bizda qolin kelsin, yupqa kelsin, narxi bir xildan qo'yib beraman. Bir xil. Bir xil. Qonliroq kelsam shu 78, yupqaroq kelsam shu 78. Ana shunday bizda. Uni bahosini ko'tarib tashamiz, dim qolin ekan bu qimmatroq. Yine yurtdoshlar. Bemalol kelaverasizlar bizga. Gap yo'q lekin. Yine yuqoridan bor. Bemalol ko'rsinlar. Yine qazak baskeramiz ham bor. Yine minnerlarimiz ham bor. Kubiklarimiz bor. Atachentolar bo'ladi. Gap yo'q. Aboylarimiz o'tib turadi. Yine bir dena hurmatli do'stlar, to'shlarimiz ko'p bo'ladi. Endi xudo xolasa bundan buyon ko'rpakni dodalaridan zo'rlarini aytib qo'yibmiz. Albatta, yoz endi keldi ag'a. Xudo xolasa sezon endi keldi dedi-ku. To'yni sezoni endi keldi. Salomat bu. Vishikki deysizlarmi, 3 metrlikmi, zarlimi, zarsmi, Chanelmi, Gaynabedam jo'rstikina bularni. Baholdan bir xato aytib berayman. Albatta. Inabeda rasukkilan ko'rpaklarimiz zo'rlarimiz bor, inabeda Chanellarimiz bor. Xohlasanlar, xon tafsillarimiz ham bor. Keyin 3 metr ko'rpakamiz ham bor. Ina. Yurtdoshlar. Xo'sh, bu ko'rpakamiz metrdan keladigan bo'lsak, 65-50 mingdan sotilgan bo'ladi. Aksiyada 30 ming so'mdan qo'yib beraman. Endi 3 metr bo'ladi. 30 ming so'mdan qo'yajaqsiz. 30 ming so'mdan 220 masalan katta ko'rpak bilan 2 yastic chiqadi. Gap yo'q lekin yurtdoshlar. Sifati zo'ri. Simi chiqmaydi uni beraman. Eng zo'rlari, e'tibor berib turgan bo'lsangiz yurtdoshlar, hozir masalan, bu tarafda bir lyuks ko'palarni ham ko'rsatdingiz. Ularni skidga turganingiz yo'q ag'a. Zo'rini ina. Eng zo'rini skidga turibsiz. Ina buni qarasa. Ina. Sirlab turgan, yonib turgan do'stlar. Gap yo'q lekin. Ajoyiblaridan ko'rpaklarni, zo'rlarini aytib ketasiz. Hamma narsangiz bir yerdan bitirasiz. Buni bir ko'rpak uchun, yana o'tdi, ikki ko'rpak uchun, yana o'tmas. Polniyda shunda bitirasiz, aslan ketaverasiz xudo xohlasa. Vibr ko'p. Vibr ko'p. Dastakingizdan besplatni arasida aytib qo'ying. Bilib qo'ysanlar. Gap yo'q lekin. Hali hech kimda unda dastakki besplatni. Paxta desalarmi, hamma narsani shundan topasizlar yurtdoshlar. Inabeda xudo xohlasa, xudoga pompartmi, gelina birinchi dasturxon tilqon zo'ridan zo'ri kerak deganlar uchun ham bor, arzon degan kerak deganlar uchunlar ham bor. Qo'ydi ham bor, giladan zo'rlar ham bor. Xo'sh, ina qara. Arzaraqi kerak bizga, ham qimmat shart emas, dasturxona bo'ladi deganlar uchun 30 mingdan 25 mingdan sotib turgan vaqtimizda bularni 18 ming so'mdan qo'yib beramiz. 18 ming so'mmi? 1 metr 18 ming so'mdan qo'yib beraman. Gap yo'q. Xudoga bormaqa yaxshi narsa. Keldi ketdi. Zo'r narsa bu, ha? Yaxshi emas, yomon narsa demaymiz. Yomon narsani sotmaymiz. Aytamiz yurtdoshlarimizga. Cho'rik-purik narsa emas bizaniki. Albatta. Inabedagi narsalar xudo xolasa arzon narxda bo'ladi. Qara. Enar. Xudo xolasa bizdan hamma narsani xarid etsalar, bularni biz aksiyada qo'yib, biz nechik boshqa yerdan arzon beramiz. Buni foydasi bizga umuman kerakmidi? Umuman bizga dim arzon etib qo'yamiz bu narsani. Luboy bilan sarsa qaranglar, baqasan aytsam bilallar. Enar gulli, dana qosh. 40 ming, 35 ming olib yutdilar. Qara, seni
Podpiskalar uchun ne Qurban hayit bo'lsa, Qurban hayit 2 metr 30 ming so'm, 1 metr 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan enoni qo'yacakmisiz? Beraman. Beram 10 metr 150 ming so'm. Yurtdoshlar bemalol videoni zapis etib turib talab etib kelaverasizlar. Bemalol. Ina gördinglar enor, ina ushab turibman enor gulli, dana qoshi. Bemalol kelinglar. Ana. 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan. Gap yo'q. Yem nichikdan ko'rsim, gap yo'q. Ina shoylar ham bor. Mana. Shoylar yurtdoshlar. Ina. Shoylar ham sifati zo'ri, yaxshisi. Mam qashliqlar. Ava, 50 ming so'mdan satirgan 20 ming so'mdan beraman. 20 ming so'mdan? 20 ming so'mdan beraman. Yani enellisi, doshlısı, ne olsun aytayım yenem. Kaçsıvası kalını. Yurtdoshlar. Ana. Zo'rlarini arzon baholada 20 ming so'mdan beraman. Bemalol kelaversinlar. Xo'sh, keyina bir de gap yo'q. Ina bu endi pompa ortlarimiz ham bor, gelina desalar. Ina. Ajoyiblari. Gelina birinchi dasturxon xizmat edib yuraveradilar, xudo xolasa. Zo'r, ina ranglarini ham ko'rsak. Ina. Rasvetki ko'p. Zo'rlari ham bor. Qur arzon emas. Yaxshilari bor. Ina bir de enarning novinkisi bor. Yani bozorimizda yo'q ina. Bemalol buradan ko'rib kelinglar, baholarni so'rab kelinglar. Kim sizlar bahosini aytaman. Ina enarlar. Yozgisi deb aytiladi bular. Ina. Gördinglarmi? Zo'r ko'rinib turibdimi oxir? Gap yo'q lekin. Giygandan shunday zo'r yuradigan narsadan bu. Xo'sh, keyinga bir ham ko'rsak. Xo'sh. Ina bir ham pompa ortlarimiz ham bor. Ina. Dana qosh, bularni esa 50, 45, 40 satilgan. Bularni 25 mingdan beraman. 25 ming so'm. 25 ming so'mdan beraman. Lekin doğrusu yurtdoshlar bu narsadan umuman foyda etmayacak. Umuman foyda etamiz. Tilqam gel. Bizda eng arzoni Giladon ava. Giladoni 60 ming so'm. Giladon 60 ming so'm ava. 20 ming so'mdan tilqiramiz bor. Gelsanglar ko'rsamiz, senda turibdi. Podarka desanglar agar. Bu zo'ri Giladonni beramiz. Ina bir dena qishqlar ham bor, kuzakki. Ina. Gördingmi? Turishlar qarag'lar. Ava. Yo'q, men bunday narsalar shart emas uka, men zo'ri kerak. Men geli hamma xom olaman. Umrimda bir marta olaman, ikki marta olaman. Ha, salomat uyni. Zo'ri. Eng zo'ri. Ajoyib bu. Durishini qaranglar. Yanib, yig'atib turibdi bu yine. Barcha gelinlari nasib etsin deymiz yine. Qalampir gulli deb aytiladi. Luboyani bahosini so'rab kelgan, bularni arzon bahoda beraman o'zim. Xo'sh, keyina bir de ina bu desam bor. Tilqidan ko'p narsamiz yo'q. Kelaversinlar. Ko'p. Ina rasikkilar. Bemalol kelaverasizlar yurtdoshlar. Ina bir de ina bundalarimiz ham bor bu. Ina. Xo'shlari. Mashinalari bor. Gap yo'q. Pompaqlarni ham tushuntirdik, ko'rpaklarni ham tushuntirdik. Gaz sirtdan ko'rsatamiz endi. Mana yurtdoshlar. Yastık buyondan ham nelerimiz bor. Xo'sh, bu yerdan ko'rpachaligimiz bor, yana bir de ko'rpaklarimiz ham bor. Gel ko'rsatib qo'yik. Chisi baxmallar ham bor, hurmatli do'stlar. Ko'rsatmading, sen de yo'q ekanda o'ylamadik deb unutmasin yine. Keyin yuqoridan bor. Yine bularimiz bor. Astakki bo'ldi. Astakki bo'lgandan eng kami 4 metr bo'ladi bu yerda. Eng ko'pi 6,5 metr, 6 metr bo'ladi. Bu yerda xalasanglar, yastık olinglar, xalasanglar, ko'rpachalinglar. Astara bespoat deb beraman. İlik saçaqını bespoat deb beraman. Bespoat ne bo'ladi yanında? Shunda bo'ladi o. Pulu 85 ming so'm, 75 ming so'm, 95 ming so'mimiz bor. Sifati zo'ri. İçandagi vajlarimiz bir shoydagi qusuqlari bo'ladi. Kerak adam, zarur adam bo'lsa, ikki ona bemalol ishlataversinlar. Ne yurtdoshlar? Tayyor ham. Ne bilan baxmallarimiz ham bor, gel. Ine bir de körpelik baxmallarimiz. Ine. 16 ming so'mdan aytib beraman, yaxshisini, original zo'rini. Eng zo'rini 20 mingdan sotib o'tiribdi, 18 mingdan sotib, biza 16 mingdan aytib beraman. Gap yo'q. Köşeneler hemen bor. Köşen hemen 120 mingdan, 150 mingdan. Hamma ayol qizlarimizga nasib etsin deymiz, kelinchaklari yana. Köşeneler. Yana prostinal tamam. Prostinal eng arzoni 6 mingdan boshlanadi, 20 mingga deydi turi bor. Bemalol kelasiz. Sifatına qarab qoladi. Begayimiz ham bor, yana hurmatli yurtdoshlar. Begayimlarimiz ham bor. Canzeylarimiz ham bor. Canzeylarning hamma yeri 20 ming so'm, bizda 15 ming so'm. 15 ming so'm. Qalini zo'r. Geniyne bir skalata girib yastıqqanı tushuntirik. Dostlar. Az şimdi kilitini kisamda ekan kilit. Mana. Xudo xolasa yastıqlar shu yerdan ham ko'rinib turibdi, gap yo'q. Yastıqali qolmag'ana bu. Ina. Yastıqdan bemalol assortimentimiz ko'p. Sərkən bir də 1000 dənə yastıq var. Körpəşək səlisə yastığını bemalol alaverasizlar. Yastıqlar narxına gələn bolsaq. Xoş. Xoş yine 75 ming so'mlik var parı. Yine. Parı 75 ming. Parı 75 ming so'mdan. Xoş, yine bir dəm var yine. Bax kichkina razmeri. Hozir. Ne yurtdoshlar dim ko'p assortiment ko'p. Yine.
Bularni 150 mingdan satganmiz vaqtında 115 ming so'mdan beraberamiz. 115 ming so'mdan. Pari. Pari. Danasi palan so'mdan pul bo'ladi-da. Gap yo'q yurtdoshlar. Xolos, yine bir de metrajlarim bor yine. Yine metrajlar. Metrajlarim ham bor. Metraj yaz kerak deganlar uchun bo'ladi. Ili ko'rpachalar ham bor-da, shuning uchun metraj ham oldirib qo'yibman. Setinlarim ham bor shuda. Hammasi yaz poni shuda, poni to'p beraman. Turidan bor yaz. Bemalol kelaverasizlar yurtdoshlar. Setindan 10 ming so'mdan boshlanib turib 35 ming 40 ming deyin bor rasekkilari. O'zlari xalagan rasekkisini oladilar, rangi chiqaradilar. Bemalol boshqa yerlarni ko'rib kelasizlar, ko'rgan yeringizdan ham arzon berasiz, xudo xolasa. Ya bular bor ene 10 ming so'mdan ham setinimiz bor, xolasan arzon setin kerak deganlar uchun. Yo, qimmati desa qimmat ham bor. Yursirta chiqarik. Xudo xolasa bemalol kelaverasizlar yurtdoshlar. Xo'sh, endi nima tushuntirib bersak bo'ladi, ha? Hamma narsani tushuntirdik, endi podarki degan yeri bo'ladi. Eng qiziq yeri. Eng mazali yerini endi keldik. Eng mazali yeri, xudo xolasa. Xo'sh, narx-navolarni eshitdinglar, hurmatli do'stlar. Kuyingizda yoqdi narx-navolar. Men ham yoqdi, sizlarga ham yoqdi. Albatta. Endi podarkiga keladigan bo'lsak, bunday bo'ladi. Ene tureskisi, zarlisi, yaxshisi 75 mingdan sotib turibdi. Prostoydan, sari simdan yo'q menda, hurmatli do'stlar. Men yaxshisini beraman, ishlatadigan ver sotaman. Eng asosiy shu. To'bi, og'a sizdan bir gap ketgan odam yana qaytib kelishi kerak axir. Ina shu. Eng birinchi bizda sifat bo'ladi. Bir marta bir ko'rpachani tikib beramiz. Bir marta tikkan odam keyingi safar tiktiradigan aytib beramiz. Ertaga u to'y bergan vaqtda o'tirgan vaqtda maslahat bor, palankasidan oldim degan vaqtda zo'r chiqdi degan gapni eshittirmasligi kerak. Men shu yerini o'ylagan, bo'lgan ana qiz ko'p foyda shart emas bizga. Mana shunday yerini aytsa bo'ldi, shuni o'zi bizga foyda. Ina shundan 8 ko'rpacha ekib beraman. Narxdan eshitdinglar. Bozordan arzon ko'p qo'ydim, ili yana 8 ko'rpacha qo'shib beraman. Tushunga. Xolosang 20 ko'rpacha ham qo'shib beraman. Lekin men u 20 ko'rpacha ham shart emas sizlarga, bilaman. Men bahosidan eng zo'rini ber, sifati originali bor, eng yaxshilaridan arzon bahada ber deb kelasizlar. Bizlar zo'r bahada qo'yib qo'ydik, podarakini ham zo'rini qo'yib qo'ydik yine. Bizangi bahada, bizangi narsalarni bera olmaydilar. Bemalol ko'rasizlar, 8 ko'rpacha ichida qo'shib beraman. Ina shu narsa. Yo'q, bu narsa shart emas desang, boshqa narsa olaman desang, xolosang boshqa narsa beraman. Pompark deysizmi, boshqa ko'rpachalikmi, yostiqmi, pollanmasidan o'zgartirib beraman. Yetmaydilar. Podarakchisi yetmaydi, xudo xolasa. Xayt munosabatlar, xudo xolasa, yoningizda yegan odamga bir ko'nak platnoydan sovg'atib beraman. Qo'ying. Poli ichida bo'ladi. Bir ko'nak platnoy ichida qo'shib beraman. Ana 4 kun bo'ladi bu aksiyamiz. Bu narx-navo 4 kunda bo'ladi. Уже 5-kun narx-navo o'zgaradi. Xafa bo'lmaysizlar. Kuyingizni ranjimiz narx-navo o'zgargandan keyin bemalol ulgurib qolasizlar yurtdoshlar. Xudo xolasa ulgurib qolasizlar. Xudo xolasa 4 kun ichida shu narx-navolarga javob berib bilasizlar. Shu narx-navo javob berib bilaman. Ili yana bir yangilik aytib qo'yaymi? Qara. Deb jo'shasim ketibdi. Qo'ying. Qara, ko'rpachani tiktirasan-ku. Tiktirgan ham zo'r tikuvchilarimiz bo'ladi-da. Bahasi 20 ming so'mdan tikib beradilar. Zo'r. Endi xalosalar arzon besplatniy tikib beradigan variantimiz ham bor. Sal boshqacharoq bo'ladi. Platniy bilan besplatniy farqini tushuntirib beramiz desanglar. 20 ming so'mdan tiktirib beradigan bizga besplatniy tiktirib beramiz. Mana. Xolos podarka oling, xolosangiz ko'rpachangiz tikting. Hech kimga tiktirib bera olmaydi. Bizdan xarid turib, yaxshi vaqt ayting, misol 10 kun ichida bir 200 dan ko'rpacha tiktirdim men. Kommentariya yozinglar, necha chiqqan, necha sifatda tikib berdik, bemalol yozib qoldiraveringlar. Sifatsiz bo'lsa biz ichida yana 10 ko'rpacha qo'shib beramiz degan va'damiz bor. Hozir ham shu va'damizda turamiz. Agar sifatsiz bo'lsa. Zo'r tikilib berishini javob berasiz. Javob beraman. Mana mujda tikilmaydi, paxta o'ynab atmaydi, qora paxta solinmaydi, o'rtasi tikiladi. Mashinkada tikiladi, aslo qo'lda emas, mashinkalarda zo'r atib, tikuvchilarimiz 20 yillik tikuvchimiz tikadi. 5 kunlik, 10 kunlik tikuvchi emas, 20 kunlik. 20 yillik. Bemalol shura kelinglar. Dastakkamiz besplatniy bo'ladi. Hamma narsangizni xarid etasizlar, paxta soxta polni uyingizda besplatniy olib borib beraman. Ko'rpacha tikib tayyor bo'lgandan keyin besplatniy olib borib beraman. O'zbekiston ham olib borib beramiz, Beruniya ham olib borib beramiz, Yanbosh ham olib borib beramiz. Urganchlar platniy bo'ladi, bo'lg'ani. Urganchimiz sal uzoqroq, mashina ichida bo'ladi, shuning uchun platniy deyamiz. Boshqa bu yerda besplatniy. Xudo xolasa hammangizni 208-do'konda kutib qolamiz yurtdoshlar, bemalol kelaverasizlar. Alg'ansa tayyor, yangilik bo'lsa bo'ldi. Do'konimizga kelaveramiz. Xudo xolasa keyingi bayramlarda bundan ham zo'r aksiyalarni skiddan kutib qolamiz og'asidan. Zo'r bo'ldimi? Ajoyib aytib berdimmi? Gap yo'q lekin. Bo'ldi, tamom. Hurmatli yurtdoshlar, bemalol kelaversa. Do'konimizni nima ko'ringlar. Ko'p odamlar yaxshi. Tohir Optim degan plakatimiz bor 208. Yine bir deneyden Tohir Optim aksiyada ham 208 dan plakatimiz ham turadi. Bemalol kelaverasiz. Men Tohirni o bere gang deyileni aslan yantaşman, aslan kaçın ulayanda. Sen maşin kira aytib beradidan sizni. Endi aldanganlar bor, uni aytib o'tiribmiz. Tosh 208 ga kelaverasizlar. Bemalol shura kelaveringlar. Do'konimiz 208 xizmatda qo'limiz ko'ksimizda turadi. Gap yo'q. Yurtdoshlar yangilikni yetkazib boshlab davom etamiz. Xudo xolasa
ko'pchilikga manfaatli hamda foydali bo'ldi deb umiddamiz. Bugungi videomiz sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Hammangizni kirib kelayotgan Qurbon hayiti bilan yana bir marta tabriklab qolamiz.